Begona odamga gapira olmaysan, lekin sinfdoshga bir xil paytda dardingni kimgadir ochging keladi. Birovga, begona odamga ko'cha yig'lolmaysan, sinfdoshingga yig'laganingda ko'zingdan bundoq yoshingni artadigan bo'lishi kerak. Qattiq gapirsang ham, mansabda o'tirsang ham, bu mansabi sandan kichkina bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham, lekin to'g'ri gapirayotgan bo'lsa, o'sha gapga quloq eshitishni bilish kerak. O'sha og'aynini, sinfdoshi, o'zing amaling, mansabing katta bo'lgan taqdirda gapiradigan, dakki beradigan bo'lsa, xafa bo'lish kerak emas, o'sha narsani to'g'ri qabul qilish kerak. Lekin bitta narsa og'ir bo'lar ekan. Abdulbosit, 35 yillik faoliyat davrida ko'p janozalar o'qildi. Eng og'ir janoza o'zingni sinfdoshlaringnikini o'qish. Eng yomon bo'ladi bu. Man sinfdoshim o'tgan joylari bo'lgan, xalq oldiga chiqqanda gap kelmayapti-da, o'sha bolalik esimga keldi. O'sha kuni tobut tepasida turibmiz, maktabda o'sha chopib o'ynab yurgan davrlar kelyapti esga. Shu bola shundoq bo'ldi, meni oyog'imiz tagida yotibdimi? Hazrati Umar aytar ekanlar: "Bugun man janozani o'qidim, ertaga Hazrati Umar o'ldirilsa, ajablanmanglar, ertaga navbat manga ham keladi." Eng og'ir o'zingni sinfdoshing, o'zingni ulfatingni tobutini ko'tarish, janozasini o'qish.